Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bugun sizlarga Samarqand mashina bozoridan har xil mashina narxlarini chiqarganmiz. Ko'rishingiz mumkin: Nexia 1, Nexia 2, Captiva, Jetour, Chery, har xil иномарка lar hammasini olganmiz. Albatta, oxirigacha ko'rib, layklarni bosib, поддержка da bo'lasizlar degan umiddaman. Ko'ringlar, qani narxlar tushganmi, yo'qmi bozorda, lekin savdo ancha sust. Manimcha, narxlar ancha tashlagan deb o'ylayman. O'zlaringiz ko'ringlar, o'zlaringiz baho beringlar. Biza videoni boshladik. Xo'p, do'stlar, yana bitta Sparklardan Metallica 2013-yil. Xo'p, ko'ringlar, to'rtta anaqa yaxshi GoPro ballonlari bilan turibdi. Краска si top-toza. Metalik ochiq цвет da, mana shu kapotda faqat bunday chizilgani bor. Qolgan joylarda краска dan kamchiliklari yo'q. GoPro ballon, mana bunaqa diskachalar bilan turibdi. Motor, ходовой, коробка, hamma joylari zo'r. Metan gazlar o'rnatilgan, ABS faqat yo'q ekan. Do'stlar. Buni ham hozir ko'rsatamiz. Чехол lari yo'q. Polikchamiz tashlab qo'yilgan. Чехол yo'q, polikcha tashlab qo'yilgan. Ha, yelkan. Qancha yurgan mashina? Mashina 220 yurgan. 220 ming yurgan. Halol o'ziniki, ha? Narxini necha pul qilamiz? 5300. 5300 deyapsiz. Oxiri qancha beramiz? 500 bo'lsa beradi. Metan ha. Ya tusha olamizmi 5 dan kam pastiga? Yo'qmi? Yo'q, ha? 5 ham ko'nglingiz manimcha, ha? Ha. Ko'ngillari 5 ekan. Variant? Variant Yo'q, variant. naqd, ha? Telefon nomer? 90lik 90lik 103 103 56 76 raqamlarga murojaat qilsanglar, charchamang aka. Xullas, yo'g'ini kelishsangiz bo'ladi. Aka, sizdami, bitta ko'rsatmaylik? YouTube'ga olamiz. Yil nechi? 2012, propan gaz. Gidravlika. Tabletka. Yaxshi. ABS yo'q ekan, ha? Yo'q, yo'q. Краска sichi? 10% joyida bor. 10% bor. Almashgan detal yo'q, ha? Balon, balon. Ёлка, balon. Yangimi bu? Balon yangi. Чехол, poliklar. Salon ishlarida kamchilik yo'q. Шумка lar bo'lmagan, ha? Yo'q. Selektor, magnitofon. Juda yaxshi. Necha pul so'rabsiz? 4800 aka, yana kelishdi. 4800. Oxiri qanchaga chotilyapsiz, aka, точка sini? 4500 bo'lsa agar beraman. 4500. Yana ozmoq tushamiz, ha? Sizni nomingizdan kelsa kelishib o'tamiz. Yana tushib beriladi, albatta telefon qilinglar. O'zi qayerdansiz, aka? Mashina Raycenter Globodniki. Raycenter Global. Tirikchilik degan? Yo'q, yo'q. O'zidan, ha? Yaxshi, telefon nomeringizni aytib yuboring. 93lik 93lik 471 471 93 07. 93 07 raqamlarga murojaat qilib, yo'g'ini kelishib olsangiz bo'ladi. Variantlar bo'ladimi? Variant bor aka. Qancha boshda bersiz? Mingdan bor. 2008-yil, молочный rang Matizlardan ko'rsatamiz. Полностью освежить bo'lgan mashina, lekin narxi juda arzon turibdi. Ko'ringlar, kimga yoqqan bo'lsa, albatta buni kelishsa bo'ladi. Balon holatlari o'rtacha holatda turibdi. Xullas, bitta ko'ringlar, motor, ходовой, коробка, hamma joylari zo'r. Шумка lar bo'lgan ekan mashinamiz. Hozir. Salon ishlari original, pult qo'yilgan Magicar. Motor, ходовой larda ishi yo'q, ha, hech qayerda. Yo'q, aka, motor qilingan, ходовой ham qilingan. Moy ichma, yemaydi. Moy yemaydi. Gidravlika. Gidravlika. Aka, almashgan detal, qattiq удар lar bormi? Hammasi родной, o'ziniki. Hammasi родной, o'ziniki ekan. Kolpaklarda. Do'stlar, bunga ma'qul bo'lsa, telefon qilasizlar. Necha pul so'rabsiz? 3000 so'rayapmiz, kami bor. 3000 kami bor, do'stlar. Aka, kelishtirib aytsak, qancha bo'ladi? Ha, biron nima o'tib beramiz, aka, kelsin. 2000 lar bo'lmaydimi? Yo'q, akajon, qo'shing, qo'shing. 2200 qo'yman. Keling, 300 ga berib yuboramiz. Oxiri taqalgani bo'lsa, подписчик laringizga 2300 qilib beramiz. 2300. Yana tusha olamizmi, xudo xohlasa? Ko'ramiz, aka, kelsin. Faqat подписчик laringiz kelsa, ko'ramiz. Do'stlar, mana 2300, yana kelishiladi. Xudo xohlasa motor, ходовой, коробка baraka topadi. Javob aka. Yo'q, javob. Motor qilingan, hali garantiyasi bor. Ходовой ham bor. Qilingan. Ballonlari ham o'rta holatda. Yangi ham demaymiz, lekin eski ham emas. Eski emas. Propan, keyin gazi ham bor, yangi to'rt круглый. Круглый. Tabletka. Tabletka. Uni ham beramiz, ha? Ha, qo'shib beramiz ichiga aka. Hammasi bor. Magicar 906 original pulti bor. Original pulti Mashina bor. yuradi, xizmatni qiladi. Gap yo'q. Xullas, telefon qilinglar, yo'g'ini yana kelishib olsangiz bo'ladi. Telefon nomeringiz aka? 95lik 95lik 818 818 70 70 15. 15 raqamlarga murojaat qilib olaverasizlar. Samarqand shaharmi? Ha, akajon. Samarqand shahar mashinasi ekan. Telefon qilinglar. Aka, ko'rsatmaylimi? Sizdanmi? Assalomu alaykum. Yil nechi ekan? 2008. 2008-yil. Qanday краска lar aka bular? Освежить bo'lgan. Almashgan detal bormi? Bitta крыло. Qaysi крыло? O'ng tomon крыло aralashgan. Qolgani hammasi o'ziniki, ha? Удар qattiq. Yo'q. Ha? Balon ko'rishingiz mumkin. Motor qilingan, ходовой balon o'rtacha deyishyapti. Salon ichlari чехол lar eskirib ketgan ekan. Yurgani 124 mingdan ziyod ko'rsatyapti Audio joyida. Aka, 124 mingdan ziyod пробег. Halolmi yo qaytgan qotgan? Aniq emas, ha? Juda yaxshi. Пробег aniq emas, do'stlar. Motoriga javobmi aka? Topangiz motoriga javob deyishyapti. Do'stlar. Gap yo'q. Necha pul so'rabmiz aka? Narxi 25 ming. Oxiri naqdga 25 million. Propanchani sal bu tomonga qo'ysa yaxshiroq deymanda. Motor qimirlaydi-ku. Xavfli-da u bitta. Pul nima qilish kerak? Aka, kelishtirib aytsak necha pul bo'ladi? Undan kamiga bo'lmaydi. Ha? Undan kamiga bo'lmaydi. Oxiri shumi? Kelishtiring aka. 25 deyapsiz, ha? Ha. 20 lab bo'lmaydimi? Ha? Tushamizmi aka ishqilib 25 ta? Naqd bo'lsa aka, shitir sanasa. Telefon qilsin. Gaplashamiz, ha? Qayerdan siz aka? Samarqand Bulung'ur. Samarqand Bulung'ur mashinasi. U yog'i xudo xohlasa baraka topar, ha? Telefon nomeringiz aka? 54 54lik. 880 To'xtang. 54 dedingizmi nimasi? 50lik, aha. 880 880 00 00 89. 89 raqamlarga murojaat qilasizlar, do'stlar, mana. Kimga narxi arzonroq bo'lsa, telefon qilib kelishaverasizlar. Aka, A1 Samarqand YouTube kanalimiz. Hozir biz davom ettiramiz. Mana kanalimiz. Bo'ldi, obuna bo'lganman. Obuna bo'lgansiz? Tamam. Xo'p, bitta ana shuni ko'raylik. Sizdanmi aka? Assalomu alaykum. Ko'rsatmaylimi? Давай. Suzuki, ha? Modeli qanaqa? Alla olib o'tiraman. Changan? Tushunarli. Ha, telefon qilasan Changan bo'lsa. BMW ekan. Gap. Avtomat коробка. Do'stlar, motor. Nechilik motori buni? Birlik. Balon almashtirish kerak, balon yetib kelgan. Qanday краска si? Краска si top toza. Top toza краска. Elektron oynalar. Краска bo'lgan bo'lsa ham bo'lgandir. Bizda qayerdan bilamiz aka? Ha, bilasizmi yo'qmi deb so'rayapmiz. Bilmayman desangiz, bo'ldi deymiz. Nima deymiz? Yo, suyagi butun. Ha, suyagi butun. Soat коробка. Plafondlari. Aka, necha pul so'rabsizlar bunga? 40 million. 40 million? Bo'lishi qancha? Ha, bir nima o'tib beramiz. Обмен bor. Обмен bor. Boshqa ustiga pul bersa ham farqi yo'q. Mol bersa ham farqi yo'q. Mol Qo'y bersa. Bersa ham farqi yo'q. Farqi, любой narsa Echki biz bersa ham farqi yo'q. Любой narsa xullas, ha? Ot bersa ham farqi yo'q. Любой narsa. Лишь бы shu mashinani sotaylik, ha? Ha. Juda yaxshi. Gap yo'q, gap yo'q. Bu hozir без xarajat turibdimi yo xarajat? Bexarajat. Shunday buray zavod qilib haydaydi. Eshakdek qiladi. Eshakdek qilib haydaydi, ha? Gap yo'q. Avtomat коробка. Yurgani qancha bo'libdi o'zi? Bu yangi qo'ydik aka. Yangi Yaqinga Spark motor коробка si bilan yangi qo'ydik. Bu yurgan hisoblanmaydi. Endi yangi Hisoblanmaydi, qo'yilgan. Yangi. Hali Gap. ochilmagan motor. Juda yaxshi. Telefon nomeringizni aytib yuboring. Ayt. 95lik 95lik 181 181 79 24. 79 24. Aka, charchamang. Ishlab ko'rma. Qayerdansiz o'zingiz? Urgut. Gapir. Nexia 2 bo'lsin, kamida mana shunaqa bo'lsin-da do'stlar. Bitta ko'ringlar, lekin alovidan ko'rsatyapmiz do'stlar. Vashshi udar qilingan. Mana do'stlar, 2006-yil, motor, ходовой, hamma joyi zakon ekan, xarajati yo'q ekan. Konditsioner ishlamaydi faqat. Xo'p, metan bor. Konditsionerni bitta to'g'rilaysizlar, keyin ishlaydi do'stlar. Motor, ходовой, metani ham bor, xolos. Xarajati yo'q hech qayerda, xolos. Balon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Kolpaklarda salon ishlarimiz lyuks. Chexol poliklar taqilgan, holatlari yaxshi holatda. 275 mingdan ziyod. Audi sistema, videoregistrator, hamma narsasi bor. Aka, yurgani o'zinikimi aka? Yurgani o'ziniki, 27 mingda qotgan. 27 mingda qotgan. Gap yo'q lekin. Shumkalari yo'q ha manimcha hech qayerda. Bilmadim aka, men ham bilmayman. Yo'q. Xo'p, metan. Zapaska, balon, orqalari chiroyli holatda. Aka, ходовой motorga xarajat qilmaydi, ha? Ходовой ga ozmas qilmasa yo'q, motoriga 100% javob. Umuman 1 gramm moy. Ходовой biron so'm xarajat bo'lishi mumkin, ha? Yo'q, yo'q. Ходовой, lekin hali men shu olgan paytim qilgandim, lekin Qilganingiz ham yo'q. Juda yaxshi. Ozgina chirigan joylari mana bu yerda bor ekan, mashinamizda. U tomonlardan bormi yo'qmi? Bor, ha? Shu shunaqa joylari bor, gullagan joylari. Aka, necha pulga beramiz buni? 3,5 deyapman. Kelishtirsak qancha bo'ladi oxiri? Ko'ramiz. 3 3 dan pastda so'rashsin. Shu uchlarga. Uchlarga cho'tlayapsiz, ha? Yana kelisha olamizmi? Pastiga. Yo'qmi? Variantchi. Yo'q, variant yo'q. Beraylik. Yo'qmi? Faqat naqdiga so'rashyapti. Telefon nomeringiz aka? 93 93lik 340 340 32 89. 32 89 raqamiga murojaat qilasizlar. Kelishib olaverasizlar. Qayerdansiz aka? Tayyor. Tayariqdan ekan. Do'stlar, Dehqon o'zidan 2004-yil, chaqqa-chuqa joylari bor ekan. Keyin kraskasida yana bitta narsasi bor, hozir uni ham tushuntirib o'tamiz. Metanlari bor, gidravlika, motor, ходовой da umuman ishi yo'q. Do'stlar, detal almashmagan hech qayerda deyishyapti. Nexia 1 2004. Mana bunaqa kuygan joylari bor, buni kraskasi o'chib ketgan. Bilasizlar, endi metallika shunaqa, quyoshda tursa, shunaqa vaqt o'tib ketsa, уже kuyib ketadi do'stlar. Xo'p, balonlari ham yangi aka. Balonlari ham yangi ekan. Lyuks. Пробег 570 mingdan ziyod ko'rsatyapti. Salon ichlari chiroyli holatda. Шумка pumka yo'q ha mashinaga. Eshiklarda bor. Eshiklarda bor ekan. Bitta bosib yuboring aka. Bitta. Zapaska, balon. Вообще. Shuncha yomon emas, chiroyli holatda. Aka, taglari chirimaganmi? Top toza, ha? Bu nechi pul so'rabsiz? 45 million. Kami bor. 45 million kami bor. Oxiri qancha? 40 qilsa beramiz. 40 qilsa beramiz. Aka, bu sim nimaniki o'tgan bu yoqda? Усилитель bo'lgan. Усилитель niki o'tgan. Усилитель ham bor, uni ham qo'shib beramiz. Olmay olmaysizmi? Yo olasizmi? Yo'q, усилитель. Ichida. Yo'qmi? Ha, sanaqa o'tgan, lekin усилитель i yo'q ekan. Oxiri shumi aka aytganingiz? Undan kami bormi yana? Kelishaylik aka. Shu 40 qilib beraman. 40 mi? Yana ozmi oz aka? Kraskasi bilan ko'ryapsiz-ku, uchgan. Yo'q, kraskasi detal o'ziniki. Detal o'ziniki, lekin uchgan joylari. Bor. Kelishamizmi aka? O'zi qayerdansiz? Jomdan. Jomdan. Juda yaxshi. Telefon nomeringiz aka? 88lik 88lik 401 401 80 60. 80 60 raqamlarga murojaat qilasizlar. Variant qilsa bo'ladimi aka, variant? Bo'ladi. Qancha boshdan bersa? 20 million bersa bo'ladi. 20 million bersa, u yog'ini variantcha qilsa bo'ladi, ha? Xullas, kelishib olaverasizlar, do'stlar. Xo'p, Nexia 3 5 salonlarga qiziqqanlarga mana 2017, краска 2, detal almashgani yo'q, 2-3 ta joylarda bor ekan, do'stlar. Mana ko'rishlaringiz mumkin, avtomat коробка. Kimga ma'qul bo'lsa, telefon qilinglar, bu yoqlarda o'zini заводской pul 131 mingdan ziyod пробег ko'rsatyapti mashinamiz. Xo'p, bir hamma joylarni ko'rsatib o'tamiz. Motor, ходовой, коробка lari чётко ekan. Metan. ABS'si yo'q ekan, faqat gidravlika bor. Xo'p, любой ustalarga ko'rsatib olsangiz bo'ladi mashinani. Запаска balon, metan mana. Kolonka palonkalari ham o'ziniki ekan. Hech narsa qo'yilmagan. Necha pulga beramiz, aka, buni? Bo'lishini. 7,5 so'rabmiz, 7200 ga beramiz oxiri. 7200, 7 dan pastga so'rashsa, beramiz. Yo'q, Varianti bor. Varianti bor. Bank orqali ham qilib bera olamiz. Gap yo'q. Xullas, yana ozmoz tushib beramiz aytganingizdan, aka. Bo'ladigan hali. 7200 bo'lgan bo'ladigan. Bo'ladigan ekan. U yog'i varianti ham qilsa bo'ladi. Telefon nomer, aka? 93 93lik 723 723 0001. 00 01 raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Xo'p, do'stlar, odamlardan ajralib turishni xohlasangiz, mana do'stlar, Nexia bunaqa rang juda kamdan kam uchraydi desak ham bo'ladi, do'stlar. 2009-yil. Xo'p, mashinamiz lyuks, konditsioner, gidravlika, metanlari bor. Xullas, do'stlar, konditsioner ham ishlaydi, ha, aka, to'g'rimi? Juda yaxshi. Xullas, краска siga kelsak, mana shu oldi uchi, ha, aka? Uchimi? Uchi bilan mana bu kapotga ozgina o'tgan, ha? Juda yaxshi. Keyin arqa ana stopni tepasida haydagina пятно chalari bor ekan. Xullas, to'rtta pachka balon qo'yilgan. Mana bunaqa shapaloq diskalar bilan turibdi, do'stlar. Ko'rishingiz mumkin. Balonchalari yangi hali. Orqasi lekin almashtirilmagan, orqasi eskisi turibdi. Oldi ikkita yangi turibdi, do'stlar. Чехол yo'q, полик cha tashlab qo'yilgan. Salon ishlarini ko'rishingiz mumkin. Salon ishlari, чехол yangi qilinmagan, чехол i eski turibdi. Eshigini ham bitta moylashgan, o'zchasi ham chiqib qolib turibdi. А так, moshincha lekin чётко holatda, do'stlar. Kelib ko'rsangiz ham bo'ladi. Любой ustalar bilan tekshirib, albatta olishingiz mumkin mashina. Xo'p, moshin mana shu stopni tepasida dedilar. Maydachina пятно chalari bor. Aka, удар qanday? Aka, moshinga yo'qmi? Yo'q, удар yo'q, shu yengilgina пятно bo'lgan. Yengil пятно. Orqasi Yaxshi. toza turadi. Toza. Uhu, вообще чётко turibdi, aka. Juda yaxshi. Taglari qanday, aka? Chirimagan hech qanday? Tagida chirik pirik yo'q. Chirik pirik yo'q. Чётко emas. Xullas, hammasi чётко deyishyapti. Xarajati ham yo'q. Motor, ходовой, hammasi zo'r, ha, xudo xohlasa. Qilingan. Xullas, To'rtta qilingan. yangi balon. To'rtta yangi balonlar qo'yilgan. Xo'p, necha pul so'rabsiz bunga, aka? 4200 deb turibmiz. 4200. Oxiri qancha beramiz? 4 atrofiga. 4 atrofiga beramiz, ha? Juda yaxshi. 4 pastdan atrofigami, aka, tepadan atrofiga? Ay, shu pasti, tepasi. Pastda, ha? Kelishamiz. Kelishaveramiz, ha, xudo xohlasa. Juda yaxshi. Qayerdansiz, aka? Samarqand mashina, super. Superdan ekanlar. Variantlar qila olamizmi? Yo'q, naqdga faqat. Samarqand shahar o'zidan bo'lsa-chi odam? Yo'q. Yo'q, ha? Ha, yo'q. Faqat naqd, ha? Juda yaxshi. Telefon nomeringizni aytib yuboring, aka. 91lik 91lik 538 538 45 05. 45 05 raqamlarga murojaat qilib, kelishib olsangiz bo'ladi, do'stlar. Maslahat qilamiz, tonish akalardan, do'stlar. Bemalol ko'rib olsangiz bo'ladi. Полностью циферный rangda перетяжка bo'lgan mashina. Ko'rishlaringiz mumkin, eshiklari, торпедка lari, чехол lari, mana kombinatsiyalar qora bilan qilingan. Вообще, do'stlar, удар qilingan. Do'stlar, mashinani bitta ko'ringlar, o'zlaringiz bitta baho berasizlar. Uch слой sumka. Do'stlar, bitta ko'ringlar, o'zi tablochasini ham bitta ochib ko'ramiz. Mana do'stlar, пробег larni ko'rishlaringiz mumkin. Tablolari вообще BMW dizaynida qilingan ekan, do'stlar. Полностью, do'stlar, black pianolar qilingan. Вообще, do'stlar, odamdir quvonchi keladi buni ichiga o'tirsa. Do'stlar, Lacetti сиденька lari вообще zo'r qilingan. Uch слой полностью sumka qilingan ekan, do'stlar. Вообще doira. Dahshat. Xullas, Malibu. Amortizatorlar qo'yilgan ekan mashinaga. Спортивный motor. Vau, вообще do'st. Paqar puqur qiladi, ha? Paqar puqur. Boshqa narsa bunday narsa. Gap yo'q lekin Old do'stlar. kapotimiz faqat Sport. пятно si bor. Oldi kapotda пятно si bor. Qolgan boshqa joylarda yo'q. Bir so'm xarajati. Bir so'm xarajatchasi yo'q do'stlar. Metallari bor, gidravlika. 2009 mashina. Вообще alam do'stlar. Посадка chalar qilingan. Albatta bu videoni o'sha Nexia 2 ni shunaqa tuningcha qilib, zar qilib, moshina qilib haydaydigan do'stlaringizga yuborib qo'yinglar. Do'stlar, o'zi ham bitta bo'lib turibdi mashinada. Juda скромный holatda, tashqarisidan hech kim bilmaydi bu qanaqaligini, lekin ichkarida o'tirib bitta gazini bossa bo'ladi nimaligini do'stlar. Bitta bagajasini bosib yuboring aka. Endi qoldirganmiz endi ko'rsinligini ma'noda. Shumka urilmagan, ha? Yo'q, shumka запаска si ham yangi. Do'stlar, полностью mashina удар holatda turibdi o'zi. Hech qayerda xarajatchasi yo'q. Shu ular. Yurishlari ashilotga bo'lsa kerak, ha aka? Yurishidan xato topsa 3000 dollar скидка. 3000 Bir dollar rang yerida. скидка. Vaydan do'stlar. Bir so'm. Bu Вообще mashina 10 mingga tushgan bu. 10 ming dollar. Tushgan vaqtida. Endi Vaqtida. Vaqtida salon o'ziga 2000 dollar kirgan. Hozir necha pulga beramiz aka? Hozir 4800 deyapmiz aka. 4800 dollar. Narx navoga qarab aytyapmiz. To'g'ri, to'g'ri. Endi Faqat narx minadi navoga. mashina. Medical pultlar yurgizadi. Xullas, alov mashina. Ha? Ha, shunday minadi, tamom. Gap yo'q. Oxiri qancha beramiz aka? Kelisha olamiz pastga. Buni so'mga 55 dan qo'yib turibdi aka hozir. So'mga. Aha. Tusha olamizmi? Men aytdim, qo'shinglar dedi. Endi so'mga 55 bilan qo'yib turibdi jazman. Olgan xarajat yo'q, minadi. Qolgan xarajat yo'q. Minadi. Do'stlar, u yog'ini kelishaverasizlar, lekin ko'ryapsizlar, mashinaga bir нормальный bir xarajatlar qilingan. O'zi ham bo'lmaydi bunaqa qilishni. Juda yaxshi. Aka, qayerdansiz? Pastqo'rg'on Juma. Pastdarg'on Juma. Telefon nomeringizni aytib yuboring. 99lik 99lik 568 568 01 27. 01 27 raqamlarga murojaat qilasizlar. U yog'ini kelishib olaverasizlar. Mana Gentra 2015 yil 7,5 ming dollar so'rashyapti. Bitta ko'ringlarchi, yoqsa olasizlar. 170 qancha yurgan ekan. Optra. Stoplar light do'stlar, ko'rishingiz mumkin. 4 поколение metallar qo'yilgan, ABS yo'q, gidravlika. Xullas, shuncha tayyor holatda ekan. Metallika ochiq цвет da turibdi, dominant original pultlar. Чехол lar taqilgan, Lacetti порог lar qo'yilgan. Xo'p, tablo qoraytirilgan ekan. Pioneer mafonlar. 170 qancha yurgan ekan do'stlar, nima deysizlar? Bizda registrator ham narsasi bor. Xo'p, Optra stop do'stlar. Задний вид kamera. Metan gaz. Umuman xarajati yo'q deyishyapti. Aka? Aka, biz xarajat ham xudo xohlasa. Xarajat. Qanday baraka topadigan narsami aka? Baraka topadigan narsa. Ha. Aytgandek chiqadi, xudo xohlasa. Usta bo'lib ketmaydimi ishqilib? Hı? Usta bo'lib ketmaydimi egasi? Yo'q, yo'q. Necha pulga beramiz? Necha pul so'rabsiz? 7,5 deyapmiz, kelishib beramiz. 7,5 deyapsiz. Oxiri qancha aka? Точка. 7200. 7200. 7 dan pasti. Yo'q aka. Kelishaylik aka. Yo'qmi? Yo'q, yo'q. 7200 bo'lsa beramiz. 7200. Ha, 7 qilaylik shuni aka. Bo'ladi, ha? Ha, telefon qilaversan, gaplashamiz. Telefon qilaverasizlar do'stlar mana. Do'stlar, holatchasi чётко. Baraka topadi xudo xohlasa. Motor moy yemaydi, to'g'rimi aka? Yo'q, yo'q. Ходовой ishi yo'q. Yo'q. Hammasi zo'r. Telefon nomeringiz 91lik 91lik 521 75 55. 75 55 raqamlarga murojaat qilib, yo'g'ini gaplashib olaverasizlar. Qayerdansiz aka? Super. Gap yo'q. Damas bo'lsin, kamida mana shunaqa bo'lsin-da. 2025 yil тачка mashina do'stlar, полный mana shunaqa обшивка lar qilingan, чехол lar qilingan, unaqa chiroyli dizaynda qilingan. Mashinamiz holati тачка 585 kilometrgina пробег. Чехол полик lar, eshiklariga стрейч lar qilingan. Balon yangi, ha? Hop, diskalar Gold 3 ta 7 original, ha? Metani bormi? Metani bor. Metani ham bor. Шумка lar qilinganmi? Yo'q, ha? Шумка si yo'q ekan. 2025 do'stlar, pachka обшивка. Necha pul so'rabsiz? 8300. 8300. Kami qancha, aka? Naqdga 8100 ga bo'lsa beraman. Naqdga 8100. Yo, pastiga kelishsak bo'lmaydimi? Shu? Yaxshi, bunaqa kelsak qarab o'tiramiz. Qarab o'tiramiz, ha? Yo'q, yo'q. Xullas, variantlarga ham bo'ladi deyishyapti. Tochka qancha, aka? Kelishtirib ayting. Hamma qimmat aytadi, to'g'risi. To'g'risi, aka, oxirini bo'lsa 8100 ga bo'lsa beraman. 8100. Solmaymiz bironsi. Kelsalar, ha, kelsalar kelishamiz. Kelishamiz, ana. Qayerdansiz? Samarqand. Shahar? Ha, shahar. Juda yaxshi, telefon nomeringiz? 77 77 084 084 38 38 18. 18. Aka, charchamang. Mana do'stlar. Qaysi? U necha yili? Savdo bo'lyapti. 2025 полный navbat. Monitor qo'ygan. Bar monitorlar. Tezak qopi bilan o'zingni qopingni topib ol. Bitta hozir hozircha qilaylik. Полностью mana shunaqa обшивка lar qilingan. Mana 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 Monitor mana. Assalomu Akamiz alaykum. o'zi Marhamat, tekin bo'lib qoldi damaslar. suv tekin ha. Akamiz o'zlaridan poliklar mana tipa barlar qo'yilgan. Akra chixol poliklar qilingan. GVC kolonka. Mana monitorlar qo'yilgan. Diska balon qo'yilgan. Metan qo'yilgan. Faqat egasini alishtirish kerak, tamom. Ha, ha. Egasi ham hozir kelishyapsizlar-da. Ha, gap yo'q. Bu yoqda Metani yangi. metan yangi. Yangi qo'ygan. Чисто original. Чисто original, мягкий bu baloni. Yo'q, мягкий hammasi. Чётко. Bu ham shunday. Buni necha pulga beramiz? Bir 8,5 deyapman. Oxirini bo'lsa 8300 ga beraman. 8300. Ha. Bu qancha yurgan? Bu 50 nechta yurganda? 50 necha kilometr. Bu ham 25 dedingizmi buni? Ha. Bu ham 25, bu ham 25. Bu ham 25. Gap yo'q. Qaysi? Toza mashina. Ikkovi ham toza. Ha, toza. Pachka mashina. 1 gram kraskasi yo'q. Gap yo'q. Telefon nomeri, aka? 77lik 77lik 084 084 38 38 18 raqamlarga murojaat qilasizlar. Mana ikkita Damas, xohlaganingizda tanlab olsangiz bo'ladi. Charchamang, aka. Mayli.